Farzand terbiyesi mi? İlim bilen. Ota-ona münasebet ilim bilen. Konu koşunçilik ilim bilen. Hamma narsani ilim. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hammasini ilmini berib ketgan. Bilasizmi? Hammasini ilmini bergan. Misol uchun bitta case keltiraman. Ko'pchilik tushunmaydigan odamlar bu narsani naborat islomi minusi deb qabul qiladi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nechta ayollari bo'lgan? 9ta. Kimdir 11ta deydi. Nimaga ko'p bo'lgan bilasizmi? Nima manfaati bor uni? Ha? Siz ham endi savob yo'lda uylanaman deb ko'p uylanishingizga qo'rqlingiz, to'g'rimi? Mana shu narsani mohiyatini tushunmasanglar, shuni ham sizlarda ham savob yo'lda bo'lasizlar. Aslida buni hikmati juda ham katta. Aslida nima? Hikmati ilm uchun uylangan. Boshqa ummatga ilm qoldirish uchun uylangan. Qanaqa ilm desa hozirlarga tushuntirib berishga harakat qilaman. Har qanday ayoli qanaqadir holat yuzasidan bo'lgan, to'g'rimi? Birinchi onamiz o'zidan nima bo'lgan? 15 o'zidan katta. Hadicha onamiz, to'g'rimi? Ikkinchisi Oysha onamiz o'zidan ancha kichkina. Yoki Hafsa onamiz qanaqa bo'lgan? O'zini og'aynisini, do'stini qizi, to'g'rimi? Yana qaysidir onamiz dushmanini qizi. To'g'rimi yo'qmi? Qaysidir onamiz g'ayri din. Qaysidir onamiz yana boy misol uchun. Ya'ni 11 tami shu 9 tami har birida bir-biriga bog'liq bo'lmagan hislat holat bo'lgan. Endi aytayapti. Agar sen uylangan qizing sendan katta bo'lsa, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Hadicha onamiz bilan tutgan hayotini o'rgangin deyapti. Bo'ldi, sizga tayyor saboq, tayyor nima bor? Shpargalka bor. Agar seni uylanganing ancha yosh bo'lsa, kim Oysha onamiz bilan bo'lgan munosabatni o'rgangin deyapti. O'sha sunnatni o'rgang. Tayyor senda nima bor? Shpargalka bor. Agar seni ayoling do'stingni qizi bo'lsa, nima? O'sha do'stining qizi ikkita, Umar roziyallohu anhu bilan Abu Bakrni qizini olganlar, to'g'rimi? U bilan munosabat. Hamma bo'lishi mumkin bo'lgan holatlar hammasi bor ekan. Boshqa holat yo'q ekan. Yo katta, yo kichik, yo boy, yo dushmani, yo do'stini. Ko'ryapsizlarmi? Ana shu narsani hammasini sizga ilm qilib berish uchun shuncha ayolga uylanishni Alloh taolo tibbi qalbiga solgan. Prosta tak bironta ish qilmaganlar. Ilm, ko'ryapsizlarmi? A ko'pchilik ko'p xotin bo'lgan, unaqa bo'lgan, bunaqa. Yo'q, har bir narsa o'sha sahobalarga ilm bo'lish uchun, har bir narsada dasturul amal qattandir olishligi uchun qoldirilgan. Bu anu ilm hisoblanadi. A bizchi u narsani tushunmaymizda o'sha ayolimiz bilan munosabat qilishda qiynalamiz. Tayyor o'sha tayyor shablon, tayyor ilm turibdi-ku. Oling, o'sha narsani ishlating. Ko'rdinglarmi? Hamma narsada ilm bor. Ota-ona bilan munosabat qilishda bormi hadislarimiz? Bor. Farzand tarbiyalash bo'yicha bormi? Bor. Biznesda bormi? Bor. Islom moliyasi misol uchun hammasi bo'yicha bor. Bironta ilm yo'q narsa yo'q o'zi. Hammasini berib qo'ygan. A biz o'zimizni narsani tushunmagan uchun bundan iroqlashib ketganmiz.